barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Siz 12-chi kanalni tomosha qilyapsiz. Bugungi kunda Rossiya va Xitoy o'rtasidagi aloqalarni do'stona deya ta'riflash mumkin. Vladimir Putin va Si Szinpinning oxirgi Sankt-Peterburgdagi uchrashuvida Xitoy va Rossiya o'rtasidagi keng hamkorlik aloqalari muhokama qilindi. Oradan bir necha kun o'tib esa tomonlar o'z rejalarini Shos mamlakatlari sammitida tasdiqladilar. Uzoq muddatli hamkorlik aloqalari Pekin va Moskva o'rtasidagi munosabatlarning yaxshilanishi uchun yetarli sabab. Bu esa AQShni tashvishga solmay qo'ymaydi albatta. Xitoy va Rossiyaning mustahkam ittifoqi kun kelib AQShni dunyodagi yagona derjava nomidan ayirishi mumkin. Amerika siyosatchilarining orzusi esa Xitoy hamda Rossiya o'rtasida urush keltirib chiqarishdir. Aynan shu sababli ham eng nufuzli Amerika nashrlaridan biri The National Interest Oq uyning orzusini hech bo'lmasa qog'ozda amalga oshirib, ehtimoliy Rossiya-Xitoy urushi tasvirlarini yoritib berdi. Analitik mamlakatlarda hududiy muammolar bor ekanligiga tayangan. Aynan shu sababli ham ular o'rtasida urush kelib chiqishi mumkin ekanligiga ishongan. Men Pekin ham, Moskva ham Amerika taxmin qilgan bunday vaziyatga tushmasligiga ishonaman, ammo Amerika nashri taqdim qilgan ma'lumotlar haqiqatdan qiziq tuyuldi. Shu sababli ham ehtimoliy urush tafsilotlari va bu urushda kim g'olib chiqishi haqida sizga ham so'zlab berish qaroriga keldik. Kanalga a'zo bo'lish haqida unutmang va biz boshladik. Rossiya ham, Xitoy ham teoretik urushda o'zining kuchli va zaif tomonlariga ega bo'ladi. Har qanday urushning natijasini belgilab beruvchi asosiy omil mamlakatlarning harbiy qudrati haqida biroz keyinroq so'z yuritamiz. Avvalo sizga unchalik tanish bo'lmagan narsalar haqida so'zlasak nima deysiz? Ularning barchasi ehtimoliy nizoga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Xitoy va Rossiyaning umumiy chegarasi unchalik ham katta emas va Xabarovsk hududiga to'g'ri keladi. Qolgan holatlarda esa ikki mamlakat orasidan joy olgan hududlar Qozog'iston va Mongoliya bo'ladi. Qozog'iston nizo vaqtida Rossiya tomonida tursa kerak, shu sababli Xitoy qo'shinlari uning hududidan harakatlana olishmaydi. Bundan taxmin qilish mumkinki, Pekinning kutilmagan bir vaqtda Rossiya Federatsiyasiga hujum qilib qolishi ehtimoli juda kam. Bundan tashqari Rossiyaning ma'muriy, sanoat va moliya markazlarining aksariyati uning sharqiy qismida joylashgan. Bu esa Xitoydan anchagina uzoq. Shuningdek, ular o'rtasida tabiiy himoya Ural tog' tizmasi ham bor. Shu sababli ham Xitoy Rossiyaning qo'mondonlik markazlariga faqatgina aviatsiya yordamida zarba berishi mumkin. Ammo Rossiya bisotidagi raketaga qarshi tizimlarni hisobga olsak, bunday zarba natijasi 0 ga teng bo'ladi. Xitoyning ma'muriy markazlari bo'lmish Harbin va Pekin Rossiya chegaralariga yaqin joylashgan. Shu boisdan Rossiya markaz qismiga Xabarovsk hududidan osongina kirib bora oladi. Xitoy Mongoliya hududidan Rossiyaga kirib kelgan taqdirda ham Sibir hududlari bilan to'qnashadi. Bu o'rinda oradagi masofa ularni holdan toydirishi mumkin. Ma'lumki, har qanday qo'shinni qaytadan tartiblash vaqtida yo'q qilish osonroq. Ammo bunday geografik joylashuvning boshqa bir tomoni ham bor. Gap shundaki, Rossiyaning asosiy harbiy potensiali federatsiyaning g'arbiy chegaralarida joylashgan. Shu sababli ularning o'zlari ham Moskva va Peterburgga qadar yetib kelishga qiynalishadi. G'arbiy tomondagi askarlar va texnika vositalarini ham Ural tog' tizmasidan olib o'tish kerak. Keyingi faktor esa Xitoy va Rossiyaning iqtisodiy potensialidir. Tushunganingizdek, bu borada Xitoy Rossiyadan anchagina ilgarilab ketgan. Bugungi kunda Xitoy iqtisodiyoti hajmi Rossiyadan 5 martaga kattaroq. Bundan tashqari, ko'plab mamlakatlar, misol uchun Mongoliya ham Pekinga moliyaviy jihatdan qaram hisoblanadi. Shu sababli ham mazkur holatda Xitoyni g'olib deya tan olish mumkin. Bundan tashqari, Xitoy odamlar soni bo'yicha ham Rossiyadan oldinda. Pekin dunyodagi eng ko'p sonli mamlakat sohibi bo'libgina qolmay, katta armiyaga ham ega. Ularning tayyorgarlik darajasi ham so'nggi vaqtlarda anchagina o'sgan. Ammo ko'p sonli harbiy tayyorgarliklar va Xitoy askarlarining o'quv mashg'ulotlarini Pekinning g'alabasi o'rnida qabul qilish qiyin. Sababi Rossiya harbiy sohada Xitoyga nisbatan tajribaliroqdir. Haqiqiy urush maydonida jang qilishni esa eng zamonaviy harbiy mashg'ulot bilan ham taqqoslab bo'lmaydi. Gap harbiy qudrat haqida borar ekan, shu o'rinda mamlakatlarning texnik imkoniyatlarini ham tilga olib o'tish o'rinli bo'ladi.
Keling, barchasini umumiy sifatlardan boshlaymiz. Oxirgi yillarda Rossiya armiyasi o'zining noyob ishlanmalari bilan barchani hayratga solayotgan bo'lsa ham, qurollarning aksariyat qismi sovet davriga tegishli va zamonaviy jang olib borish uchun eskirgan hisoblanadi. Ammo Xitoy ham ko'p yillar davomida sovetlardan qurol olib turgani bois aynan shunday holatda. Oxirgi yillarda Pekinning harbiy sanoati ancha jadallashib qoldi va Xitoy ayrim jihatlari bilan Rossiyadan oldinroqda ketyapti ham. Bu yerda gap bespilotniklar haqida bormoqda. Xitoy o'zidagi Kalashnikov avtomatlarini asta-sekinlik bilan Bullpup tizimidagi yaratilgan yangi avtomatik vintovkalarga almashtirmoqda. Shu sababli ham ko'plab eski qurollarni hamon ishlatib kelayotgan Rossiya bu borada unga yutqazib qo'yishi mumkin. Ammo Pekin Rossiyadan yangi qurol namunalarini olib turgani haqida ham unutmaslik kerak. Ularning aksariyat qismi Tayvan va AQShga qarshi operatsiyalar uchun mo'ljallangan edi. Yuqorida tilga olib o'tilgan geografik sifatlarni hisobga olsak, Xitoy va Rossiya o'rtasida dengiz urushlari bo'lmasligi aniq. Buning Xitoy uchun ham, Rossiya uchun ham keragi yo'q. Shu sababli urushning asosiy qismi quruqlikda bo'lib o'tadi. Aytish kerakki, Xitoy Rossiyadan o'zining quruqlikdagi qo'shinlari uchun hech qanday texnika sotib olmagan. Agar ikki mamlakatning quruqlikdagi jangda asosiy rol o'ynaydigan tank potensiallariga nazar tashlaydigan bo'lsak, ilg'orlik Rossiya tomonida ekanligini yaqqol ko'rasiz. Ammo Rossiya ehtimoliy urushda faqatgina tanklarga ishonib qola olmaydi. Xitoy birinchi navbatda Sirkon, Avangard, Kalibr kabi raketalardan xavfsirashi lozim. Ularga qarshi chiqishning hech qanday imkoni yo'q. Sababi bu qurollarning analogi nafaqat Xitoyda, balki butun dunyoda mavjud emas. Gap kuchli raketalar haqida borar ekan, shu o'rinda Rossiyaning Tu-95 strategik bombardimonchisi haqida ham yodga olib o'tish kerak. Unga ayiq deya nom berilgan. Ushbu raketa platformasi biroz kattaroq va eskirgan dizaynga ega, ammo o'zi o'z sifatida o'ta samarador hisoblanadi. Qurilmaga oddiy qanotli raketalarni joylashtirish mumkin. Xitoy esa hujumlarni faqatgina yerdan emas, havodan ham qabul qilib oladi. Rossiyada esa eski ayiqdan tashqari yana bitta kuchli qurol bor. Bu Tu-160 Black Jack bombardimonchisi hisoblanadi. Ayiq havodan turib qanotli raketalar bilan hujum qilayotgan bir vaqtda Black Jack kichik balandlikdagi mudofani yorib kiradi. U ham uzoq masofaga mo'ljallangan X-101 qanotli raketasiga ega. Ushbu qurilmaning o'ziga xos tomoni shundaki, uni radar yordamida aniqlash juda qiyin. Rossiyaning yana bir kuchli quroli va ehtimoliy jang g'alabasini hal qilib beradigan vosita Su-35 qiruvchisi hisoblanadi. Ko'p nishonli qiruvchi bombardimonchi har qanday zamonaviy qiruvchini ortda qoldiradi. Saturn qurolining analogi ham Xitoy mamlakatida mavjud emas. Ushbu qurol uchun o'ta kamyob materiallar ishlatilgan. Uni bir so'z bilan uchar arsenal deya atash ham mumkin. Uning ichki qismida qurol tashib yurish uchun mo'ljallangan 14 ta zona, yoqilg'i baki va datchiklar joylashgan. Su-35 ning qanchalar kuchli qurol ekanligini bilgan Xitoyning o'zi ham uni sotib olish uchun harakat qilyapti. G-20A va G-31A sinfidagi qiruvchilar ommaviy tarzda ishlab chiqarilishni boshlamas ekan, Su-35 ga bas kela oladigan yagona vosita uning o'zi bo'lib qolaveradi. Rossiyaning havo jangida qo'li baland ekanligini hisobga olsak, ehtimoliy urushda uning g'olib kelishini ham taxmin qilsa bo'ladi. Xitoyning raketaga qarshi tizimlarini zamonaviy deya atab bo'lmaydi. Ularning Rossiyadan raketa komplekslarini xarid qilishlari ham holatni keskin ravishda o'zgartira olmagan. Shunday ekan, ushbu kurashda aviatsion imkoniyatlar hisobiga Rossiyani g'olib chiqadi deya taxmin qilsa bo'ladi. Ammo Rossiya va Xitoy o'rtasida hech qachon urush bo'lmaydi degan umiddamiz. Nashr taxmini esa faqatgina teoretik tadqiqot sifatida qog'ozlarda qoladi. Vashingtonning urush chiqarish haqidagi orzusi esa amalga oshmaydi. Do'stlar, video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi uchrashuvlarga qadar yana ko'rishguncha.